Hech qanday mikser va duxovkalarsiz o'sha mazali Matilda tortini yumshoqqina qilib tayyorlaymiz. Ushbu мега шоколадный tortni 10 yoshli qizlarimiz ham bemalol tayyorlay olishadi. Demak, 3 ta tuxumga shakar solib, венчик da oppoq holatga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Fermamizdan oilangizga taqdim qilingan Pure Milk sutlaridan solamiz. Yetarlicha o'simlik yog'idan solib, aralashtirib olamiz. Endi quruq massalar, un, kakao va разрыхитель elakdan o'tkazib olamiz va bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib, teng 3 qismga bo'lib olamiz. Endi quruq tavamizni yog'lab olib, massamizni solamiz va o'rta olovda 10-15 daqiqadan qopqog'ini yopib pishirib olamiz. Endi шоколадный krem tayyorlab olamiz. Eritib olingan sariyog'ga kakao, сгущёнка solib aralashtirsak, kremimiz tayyor. Endi har bitta корж imiz ustiga шоколадный krem surtib chiqamiz. Ortiqcha bezaklarsiz ham ko'rinishi ideal holatda bo'lgan mazali Matilda tortimiz tayyor bo'ladi. Juda ham yumshoq va mazali, asosiysi, juda ham tezda tayyor bo'ladi. Siz ham albatta ushbu tortdan tayyorlab ko'ring va ushbu retsept yoqqan bo'lsa, yaqinlaringizga ulashib qo'ying. Oling, siz ham yeb ko'ring.